Esfir, sani bu ovoz eshitishlaring, qanaqadir yozuvlar bu. Menga ishonmayapsizmi? Mayli, o'zim amallayman. Jonim, senga ishonaman. Lekin men nima qilib beray? Nechta joyga bordik? Undan tashqari Ishingizga boring. Meni tushunmagansiz. yaxshi o'tir. Doim sizga yaqinlashganimda qanaqadir ovozlar eshitiladi. Xuddi kimdir sizni mendan rashk qilayotgandek. Oshirib yubording endi Esfir. Bu uyda men yashayman-ku, saqatdan bilasan. To'g'ri tushun. Bo'pti, o'sha restoranda gaplashamiz, xo'p? Bo'pti. Eringdan xafa bo'lma, u bechora nima qilsin? Seni nechta joylarga olib bordi? U meni o'ylamaydi. Unga ishi bo'lsa bo'ldi. Menimcha men adashdim. O'zingni bir o'qitib yubor. G'alati gaplarni gapirasanmi? O'sha yozuvlar bor oynadagi. Xayolimdan ketmayapti. Erimdan so'rasam xuddi aybdordek. Nimagadir indamayapti. Bo'ldi qil. Sen bilan o'tirib yurayim siqilib ketdi. Keyin undan ko'ra rasmga tushaylik, kayfiyatni ko'taramiz. Nima deysan? Yaxshi keldingizmi? Tushunmadim. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Jonim, men magazinda edim. Bu narsa kerak emasmi? Allo, Esfir. Esfir.